Amerika ovozi muxlislari assalomu alaykum. Biz Shibrg'ondamiz. Mana Afg'onistonda o'sha ijrochilari ham sanoqli bo'lgan va ayni holda o'sha keng qamrovli auditoriyaga ega bo'lgan mumtoz musiqa vakillaridan bo'lgan Abdulmanon Andxoyi bilan yana bir bor suhbatlashamiz. Bular bilan 2014-yilda radio suhbat o'tkazgan edik, esingizda bo'lsa. Mana shu oradan 6 yil o'tib qanday o'zgarishlar bor hozir? Rahmat. Birinchidan salom sizga taqdim etaman. Keyinchalik ko'ruvchilarga savolingizga javob qaytarsam, shu 6 yil shu muddat ichida bizlar do'stim Bunyodi tomonidan ba'zi bir imkoniyatlar bizlarga muhayyo qilingan. Bizlar O'zbekiston o'lkasiga borib 9 kishi edik. Shu yerga borib bizlar birinchidan shu folklor shaklida shu dadamdan o'rganib bularni o'sha notishan tarzda o'rganmagan edik. Bizlar bu shashmaqom klassik musiqasini keyinchalik o'rga borib o'sha ustozlardan, shu domlalardan O'zbekiston Termiz universitetiga borib bizlar buni ilmiy tarzda, notishan tarzda bizlar shashmaqom musiqasini ulardan o'rganganmiz. O'sha oz muddatda oz narsa o'rganganmiz. Ko'p muddat fursat munosib bo'lganida bizlar ko'p narsalar o'rganardik. Shu Bunyod do'stim tomonidan bizlarga shu imkoniyat muhayyo bo'lgan edi. Endi masalan, oldin siz buni uyda o'rgangansiz, uyda dutor chalishni. Dadamdan o'rgangan. Keyin masalan, imkoniyat yaratilgandan keyin O'zbekistonda Termizda rasmiy o'sha notishan tarzda ba'zi bir ranamoliklarni ulardan olganmiz. Mana shu qanday bir farq bo'lgan? Masalan, oldingi siz chalayotgan sozlar, o'sha o'z bilayotgan narsangiz, keyin masalan 6 oylik muddatdan ta'limdan keyin qanday bir o'zgarish bo'lgan? Rahmat. Demoqchimanki, shu masalan uy maktabida o'rgangansiz dadangizdan va yana bir o'sha ilmiy tarzda o'qiganingiz orasida farq bo'lganmi? Rahmat. O'sha eski paytlarda shu Afg'oniston O'zbekiston o'rtada chegara bo'lmagan paytlarda shu ustozlar kelib, bu yerdan ham borgan, ular ham bu yerga kelib qolgan shu paytlarda bu shashmaqom klassik musiqasi kelgan, lekin ammo o'sha nimada bo'lmagan, mana bu notishan tarzda o'rganmaganlar, ular ham shunday o'rganib, eshitib o'rganganlar. Bizlar ham shuni eshitib o'rgangan edik o'sha paytlar. U yerga borganimizdan keyin notishanda shu masalan bir shashmaqom klassik shohalardan biri notishanga kelgan, bizlar shu notishan yuzidan bizlarga o'rgatganlar. U vaqtlarda, u eski paytlarda bu notishan bo'lmagan, bu yerdakilar ham shuni eshitib o'rganib qolgan edi. Bizlar ham shu o'rganganimizda eshitib o'rgangan edik. O'rga borgandan keyin shu notishan tarzda bizlarga ustozlar o'rgatgan. Hozir mana shu 9 kishi siz borgan deysiz. 9 kishi qaysi sohalarda o'qigan? Hammasi dutor bo'yicha o'qiganmi, ta'lim olgan? Rahmat. O'rga borganimizdan keyin bizlarga shu musiqa olalarini orqasini taqsim etib bergandim. Men dutor shu yerda eshitib o'rganganim uchun dutorni notishan tarzda o'rganishlikka kuch qilganman. U yerdan boshqalar masalan, fortepianina bu nimalarni, doira, arqasini, u nimalarni, skripka, bularni ularga arqasi taqsim etib berganda hamma bir narsa o'rganmagan, arqasi o'zlarini aloqalariga ko'ra shu intixob etgan edilar. 9 kishi 9 xil narsa. Shu raqam bo'lgan edi. Hozir endi o'sha kursdoshlaringiz qayerda? Ular Afg'onistondan bor, Afg'onistondan tashqaridan chiqib ketganlar. Ular biroz o'sha mudiriyat yaxshi bo'lmagani uchun yo ularni istaklari boshqacha bo'lgani uchun ular shu musiqani, shu o'rgangan narsalarini ta'qib etmay shu notakmil qolgan deymanda ularniki. Musiqa bilan uzilib qolgan ular. Shu raqam bo'lgani, musiqa bilan bor ular, ko'proq o'sha O'zbekistonga borib tanlagan narsalarini olg'a olib bormaganlar. Bu yerda o'sha imkoniyat bo'lmagani uchun, keyin o'sha imkoniyat O'zbekiston Afg'oniston o'rtasida yaratilmagani uchun o'sha o'rganganlari, o'sha o'rganganlariga deb qolgan. Agar adashmasam, siz masalan mumtoz musiqada o'qiysiz, o'zingiz ham o'sha o'zbek tili va adabiyoti yo'nalishida o'qigansiz. Juzjon bilim yurtida. Shu yerda o'qiganman. Adabiyot bilan musiqa o'rtasida qancha bir aloqa bor? Adabiyot bilan musiqa o'rtasida ikkovi bog'liq bir narsa bo'lgan. Misolda musiqa bo'lganda, she'r bo'lmaganida, o'sha adabiyotda o'sha to'g'ri bir narsani ijro qilmaganingizda bo'lmadik bir narsa bo'lgandi deb men o'ylardim. Bu o'zbekki adabiyotlar u forscha adabiyotlar bilan bu o'sha
50 yillik biraz bog'liqligi bor. Masalan, adabiyotda ham o'sha ohang bor, vazn bor va musiqada ham shu narsa bor. To'lqin bor. Bor, bor. Shu ikkalasi bir-biri bilan irtibotda bular doim. Mana eslaganingizdek, yana 8 kishi sizdan boshqa va siz bilan 9 kishi O'zbekistonda o'qigan. Bular o'sha Termizda ilmiy ravishda o'qib kelganlar. Mana shu 9 kishi bir gruppa tuzib, bir joyda ishlay olmaganiga nima sabab bo'lgan? Chunki endi masalan umid ham shu bo'lganda, 9 kishi O'zbekistonda bir o'qib kelsa, musiqani ilmiy ravishda ular bu yerga kelib endi har holda xalqqa xizmat qilish kerak va men shu musiqani rivojlantirish kerak, ishlash kerak shu sohada. Bizlar hammamiz bir viloyatdan, bir osonlikdan emas edik. O'sha men Anxoydan bo'lganimdan keyin biri Jazojondan, biri Sarpulburdan bo'lganligi uchun ular har qaysi o'z uyiga ketdi. Undan keyin bu asboblar ham qoldi. Undan keyin bular ham kelib o'sha o'rtada biroz amniyatli lahozdan va boshqa lahozdan, iqtisodiy lahozdan bular kelib qatnashib bilmagani uchun bu narsa shu bir guruh bo'lmasligiga sabab bo'lgan narsalar mana shu narsalar edi. Adabiyotni ham esladik. Siz kimlarning she'rlarini yoqtirasiz, ohang qilishga, uni o'qishga, ijro etishga? Rahmat shu Shashmaqom klassik musiqasiga Amir Alisher Navoiy, Bobur, forscha adabiyotidan Hofiz Shiroziy va Sa'di bularni she'rlari bunda o'sha qavi-qavi she'rlar ijro etiladi. Unda bir nimalarni qadimda o'sha bizlardan avvalgi o'rgangan kishilar, ustozlar ham u zaif she'rlarni ijro qilmaganlar bu Shashmaqom klassik musiqasida. Bizlar ham shu yilni ta'qib etib kelmoqdamiz. Vazmin she'rlar, ma'noli. Shu, shu. Qani shuni isboti uchun bir sizdan bir qo'shiq ishlamiz. Rahmat. Bu ijro etadigan qo'shiqim shu klassik Shashmaqom musiqasidan biri Zahiriddin Muhammad Bobur she'ri klassik o'sha Shashmaqom shohalaridan birida ijro etadi. Savdosi tushdi boshimga boshdan yana tira bo'ldi ro'zg'orim ul qaro qoshdan yana sochining savdosi tushdi boshimga boshdan yana tira bo'ldi ro'zg'orim ul qaro boshdan yana do'stlar men bir pari vashga ko'ngil berdim nitayo xonim onim navga buzilmag'ay boshdan yana do'stlar men bir pari vashga ko'ngil berdim nitay xonim onim navga buzilmag'ay boshdan yana yoz yamonlik ko'rib oldin telba bo'lding ey ko'ngil yoz yamonlik ko'rib oldin telba bo'lding ey ko'ngil Ya
yaxşılıqni köz tutarsin ul pari başdın yana ayağım yetkün çababım ordu keter irdim valiyam hiç uzalmaz men kül ul kalam koştun yana hiç uzalmaz men kül ul kalam koştun yana Haqiqatan mana mumtoz musiqani eshitish ham, ijod qilish ham uni o'zi alohida bir nima qiladi, nima deydi, ta'sir qiladi odamda. Musiqa hayotiga qanday ta'sir ko'rsatgan? Masalan, odamni masalan xush kunlari ham bo'ladi, g'amgin lahzalari ham bo'ladi. O'shanda nima qilasiz masalan g'amgin lahzalarda? Rahmat. Shu biron zindagida shu tirikchilikda biroz qiyinchilik ham bo'lgan, o'sha xushlik ham bo'lgan, shu biron ishlar bilan charchab kelgan vaqtimizdan bo'lgan, shu vaqtlarda uyga kelganimizda dutorni olib shu yoqtiradigan qo'shiqimizni, o'sha boshqalar ham yoqtiradigan qo'shiqlarni ijro etganimda shu qayg'ular va shu charchaganlarimiz hammasi o'rtadan ketgan. Shunday bir ta'siri bor, 100% ta'siri bor bir narsa musiqa zindagida. Safarlarda ham bo'lgansiz, viloyatlarda ham safarlarda bo'lgansiz, shu musiqa bilan bog'liq safarlarda demoqchiman. Xorijiy safarlaringiz ham bo'lgan. O'zingiz shu haqida aytib o'tsangiz. Asosan qaysi joylarga safar qilgansiz, nima maqsadda bo'lgan, u qanday tadbirlar bo'lgan? Rahmat. Biz shu birinchida yoshlik paytimizda, shu mutaallimlik paytimizda shu biz bir Andxoy tumani nima bo'lib qolganmiz, shaxsi bo'lib qolganmiz, shu shu yerda tirikchilik qilganmiz, undan tashqariga chiqmaganmiz, kerak ham bir ishlar bo'lmagan. Shunda bizni bu musiqiy shashmaqom klassik musiqasi bizni o'sha Andxoy tumanidan markaz Kobulga olib borgan, undan keyin Turkiya kishvariga o'lkasiga olib borgan, O'zbekiston tomon olib borgan. Shu bizni hech kim tanimas edi u vaqtlarda. Bu bizni hammaga tanittirgan, bizni mashhur qilgan Abdulmanon Andxoy deganda hozir hamma taniydigan bir kishi bo'lib qolganmiz. Rahmat salomat. Birinchidan hech kim tanimas edi. Bu musiqiy sababli biz butun Afg'oniston, Afg'onistondan keyin jahon bir satida tanilgan bir kishiga aylanganmiz, o'zgarganmiz. Siz mana o'rgandingiz. Hozir o'sha barcha nimalar yo'nalishlarda chalasi, barcha o'sha sozlarni shogird tarbiyalash niyatingiz ham bormi? Rahmat. Bu shashmaqom klassik musiqasini bizlar familiya shu dadam o'rganganlar, shu dadamdan men o'sha eshitib o'rganganman. Undan keyin biroz bu shashmaqom klassik musiqasi buni she'rlarini tushunish va o'rganish biroz qiyin bo'lgan. Bu sabablikki o'sha notation bor, bu biroz havjlar olish qiyin, biroz folklor qo'shiqlari shaklida biroz oson bir narsa emas. Keyin buni she'rlarini tushungan kishi biroz yoqtirishi kerak bo'ladi. Aksariyat nima tushunmaydi, bu qaviy she'rlar ijro bo'ladi bunda. Undan keyin buni o'rganadigan kishi biroz topilmagan. Bizlar hozirgacha bizlarga peshnod bo'lgani yo'qki, buni bir kishiga bizlar buni o'rgatsak, bular o'rganib bu shashmaqom klassik musiqasini olg'olib borsalar, bunday bir kishi topilmagan va bo'lmagan. Bizlar o'zimiz o'rganib, o'zimiz bilib qolganmiz shashmaqom. Mana endi bizni tomosha qilayotgan muxlislar orasida mana shu hududdan, Shibirg'ondan, Andxoydan, shu joylardan bir 10 ta yigitlar, yoshlar yig'ilishib, jamlashib shu bizga dutorni o'rgating desa, nima degan bo'lardingiz? Biz o'sha vazifamiz deganda biz vazifani bajarishimiz kerak. Masalan, u vazifa bu emas-ku, bizlar rasonaligiga chiqib bu qo'shiq ijro etsak-ku, bu nima bo'lsa keyin, nima bo'lmasa bizlardan keyin ham bizlar ham shunday bir musoyid, shunday bir zamina yaratilsa, biz har doim omoda va har kim o'rganaman desa, u buni o'rgatishga bizlar bajonidil qabul qilamiz. Qancha muddatda o'rganish mumkin shu narsani? Endi shu olg'a o'sha shashmaqom klassik musiqalardan biri shu rohat kuyi degan bir ashulasi edi. Shu
Buni men nima qildim? Shuni birinchi marta men o'rganadigan paytimda shu 40 kun, taqriban 45 kun davom topganim, men buni o'rgansam, shunchalik men qiynalganman buni. Bu biroz o'tar shu boshqa dambura tarzida bu nima bo'lmagan, bunda pardalari bor, buni o'rganish biroz klassik bo'lgani, notation nima bo'lgani uchun biroz qiyinchilik bor bunda. Shuni o'rganish uchun bir kishi nima qilsa, osonlardan boshlab o'rgansa, ko'p nima bo'ladi, zamina yaratib bilamiz bizlar. Shu ashulani o'rganadigan paytimda o'rganmoqchi bo'lganman, bir kunda bo'lmagan, ikki kunda bo'lmagan, bir haftada bo'lmagan, 10 kunda bo'lmagan o'rganish. Keyin shu sabab bo'lganki, men hamma narsa, hamma klassik musiqasi shunchalik qiyin bo'lsa, men shuni o'rganmayman, shuni ijro etmayman, shu bo'ldi, men shuni bilan to'xtataman shu narsani deganimda, yana bo'lmagan shavq, o'sha yurakdagi istaklar nima bo'lgan, shuning uchun yana ko'shish qilganmiz 45 kunga borib, buni biz o'rganib olganmiz birinchida. Yaxshi. San'atkorlarni Afg'onistonda kimlar qo'llab-quvvatlaydi? Davlat yo qandaydir bir tashkilot, bir qandaydir muassasa bormi ularni ham moddiy, ham ma'naviy jihatdan qo'llab-quvvatlash uchun? Rahmat. Shu birinchidan bizlar davlat tomonidan biron mana shu Navoiy bobomiz tug'ilgan kuni yo Bobur tug'ilgan kunlari bo'lganda davlat tomonidan bizlar da'vat bo'lamiz. Bunda borib shu bir yo ikki o'qish ijro etamiz. Undan keyin biroz o'sha borish kelish o'ltirish joyi, bu narsalar imkoniyat muhayyo bo'ladi. Undan keyin boshqa bir masalan bir bunyod ochilib yo boshqa bir tarzda bo'lsak, bizlarni himoyat qilsa, unday bir narsa bo'lmagan. Agar masalan o'zingizda shaxsan bir imkoningiz bo'larda bo'lsa, masalan qurbingiz yetadigan bo'lsa, shu mumtoz musiqani rivojlantirish bo'yicha nima qilgan bo'lardingiz? Balki qiziqqan bir odam topilib qolar, shu narsaga yordam berar, shunga harakat qilar shunisi. Rahmat. Imkoniyat o'zimizda bo'lganimizda shu Andxoyda ba'zi mana bu armoniya va boshqa musiqalardan ba'zi hunarmandlarimiz o'sha kurs ochganlar yoki biroz kurslar tomonidan yoki biron shu yosh kattalarimiz tomonidan shunda bir narsalar bo'lganda ham o'sha uncha bir davom topmagan bu narsa. Agar imkoniyat bo'lganda biz mana shunday bir narsani masalan dutor olardik yoki shu kurs bir narsa bo'lar edi, shuni tayyorlar edik, o'sha bir aloqamand bo'lganda o'rgatardik. Hozirgacha bunda bir peshnod bizlarga bo'lmagan, shuning uchun unda bir imkoniyatni ham bizlar nima qilmaganmiz. Maronjon, agar siz ham rozi bo'lsangiz, suhbatimizni mana shu joyda sizdan yana bitta qo'shiq eshitamiz. Erkatoy nigorim, sevmay bo'larmisizni? Ey erkatoy nigorim, sevmay bo'larmisizni? 14 yoshli yorim, sevmay bo'larmisizni? 14 yoshli yorim, sevmay bo'larmisizni? Yaltillagan chiroyli ruxsoringizni ko'rgach, yaltillagan chiroyli ruxsoringizni ko'rgach, talpindi qalbi zorim, sevmay bo'larmisizni? Talpindi qalbi zorim, sevmay bo'larmisizni? Lola oyog'ingizga surtib uzorin o'pkay. Lola oyog'ingizga surtib uzorin o'pkay. Sayritsangiz mazorim, sevmay bo'larmisizni? Sayritsangiz mazorim, sevmay bo'larmisizni? Nozu adoyingizga jonim tasadduq olsin. Nozu adoyingizga jonim tasadduq olsin. Oldingiz ixtiyorim, sevmay bo'larmisizni? Oldingiz ixtiyorim,
sevmay bular mı sizin Usru qarog'ingiz ne sevgay matin quvonib Usru qarog'ingiz ne sevgay matin quvonib Ey ko'zlari xumorim sevmay bo'larmi sizni Ey ko'zlari xumorim sevmay bo'larmi sizni Ey erkatoy nigorim sevmay bo'larmi sizni 14 yoshli yavrim sevmay bo'larmi sizni 14 yoshli yavrim sevmay bo'larmi sizni Maronjon rahmat mana bizni intervyumizga hozir bo'lganingiz uchun mana biz bilan o'ltirib suhbatlashingiz uchun suhbatlashganingiz uchun va vaqt ajratganingiz uchun Katakonsga rahmat. Sizdan ham ko'pdan ko'p minnatdor. Siz buncha zaminani bizlarga yaratganingizdan ko'pdan ko'p minnatdor. Salomat bo'ling. Tashakkur.